Avvalambor assalomu alaykum hurmatli ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilari. Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Eshinbek qishlog'ida kredit yo'q kvartira so'ragan hurmatli mijozlarimiz uchun birinchi etajda joylashgan 3 xonali kvartiramiz sotiladi. Sizlarga qisqachagina video obzorini qilib beramiz. Video boshlashdan oldin obuna bo'lib, like tugmasini bosib qo'yishni unutmanglar va bu videoni ko'plab uy qidirib yurgan do'stlaringizga jo'natib qo'yishni iltimos qilamiz. Qisqachagina video obzorini boshladik. Qani ketdik. Podyezddan kirganimizda bu joyda koridorimiz mavjud, joylikkina holimiz mavjud. O'ng qo'l tarafda bitta bu joyga bolalar xonasi qilsak bo'ladi. Bu joyda bolalar xonasi. Chap qo'l tarafda esa bu joyga bitta kiyim, oyoq kiyimlar, qishki palto kiyimlar yetishlik uchun shkaf qo'yish uchun joyimiz mavjud. Bu joyda esa umumiy sanuzelimiz mavjud. Va ro'parada bitta oshxonamiz mavjud bu joyda. Oshxonamiz oldida esa bu joyni bitta kattalar yotoqxonasi qilsak bo'ladi. Bu joyni bitta kattalar yotoqxonasi. Va eshikdan kirganimizda to'g'rida bitta Euro remont uslubida remont qilingan mehmonxonamiz mavjud, kattagina zalimiz mavjud. Kimga qiziq bo'lsa kelib, ko'zlaring bilan ko'rib, baraka qilishliklaring mumkin. Narx-navosiga keladigan bo'lsak, $25,000 narx aytilyapti. Krediti yo'q, albatta kelishiladigan holati bor. Bizni kuzatishda davom etinglar. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' salomat bo'linglar.